Assalomu alaykum. Men yaqinda yo'l transport hodisasiga uchradim va bu holat video tasvirga tushgan. Aytingchi, markazda ushbu videodan foydalanib qanday masalalarni ekspertiza qilib ishga oydinlik kiritish mumkin? Savol uchun rahmat. Agar yo'l transport hodisasi holati video tasvirga tushgan bo'lsa, markazning sud avtotexnik ekspertizasi laboratoriyasi ekspertlar tomonidan transport vositalarini video tasvirga tushgan yo'l oralig'idagi harakat tezligini aniqlasa bo'ladi. Bundan tashqari, yo'l transport hodisasi tartibga solinadigan chorrahada sodir bo'lgan bo'lsa, ushbu video tasvir orqali transport vositalarini svetoforning qaysi ishorasiga kirganligini ham aniqlash mumkin. Shu bilan birga, agar transport vositasi piyodani urib yuborgan bo'lsa, piyodaning yurgan vaqtini, to'qnashuvda transport vositalarini ma'lum bir holatidan to'qnashuvgacha harakatlangan vaqtini, shuningdek, to'qnashuv qaysi avtomobilni harakat yo'lida sodir bo'lganligini aniqlash mumkin. O'rni kelganda shuni aytish joizki, ekspertizaga taqdim etilgan video tasvirda vaqt ko'rsatilgan bo'lishi lozim va video tasvir imkon qadar bevosita qurilmaning o'zidan olingan bo'lishi kerak.